iltimos yordam beringlar, onam xalqimizga kerak. Yordam bera olmagan taqdirda ham duo qilib qo'yishlarini so'rayman. Xo'jayinim menga donor bo'lib jigarini bermoqchilar. Ularniki to'g'ri keldi. Mablag'im yo'qligi hisobiga mana shu operatsiyani qildira olmayapmiz. Yashashni istayman. Men Begmatova Iqbol Olimovna 1986-yilda tug'ilganman. Jizzax viloyati Mirzacho'l tumanida. Oilaliman, 2 nafar voyaga yetmagan farzandim bor. Ular hali maktab o'qishadi. Mana shu ikkita bolalarim uchun 6 yildan beri jigar sirroz tashxisi qo'yilgan mana shu kasallik bilan kurashib kelaman. Doktorlarning nazoratida turib lichinalar keldim shuncha yildan beri. Qonimda BD virusi aniqlangan. Xo'jayinim oddiy ishchilar, ularni topgani shu vaqtgacha yetib turdi ukoldorimga. Ijarada turamiz. Hozirgi oxirgi vaqtda mana shu yil ahvolim og'irlashgani uchun ularni topgani ham yetmayapti shu ukoldoriga. Chunki bu kasallikni ukoldorlar qimmat ekan. Doktorlarni aytish bo'yicha hozirgi ahvolimga jigar peresotkasi zarur ekan. Jigarim o'sha ishdan chiqib ichki qon ketishlar bo'lyapti. Onam bor, onam uchun, farzandlarim uchun mana shu dard bilan kurashib kelyapman. Yaxshi insonlar ko'magiga muhtojman. Bolalarim onasiz qolmasligi uchun yaxshi odamlarning ko'magidan umidvorman. Dunyoda yaxshi odamlar borligi uchun, saxovatpesha yaxshi odamlar borligi uchun dunyo muvozanatda turadi. Mana shu odamlar menga yordam bersa, inshaalloh sog'lom hayotga qaytib bolalarimni kamolini, vaqtini ko'rish, ularni uyli joyli qilib, yaxshi insonlar qilib yetishtirish xohlayman. Yashashni istayman mana shu kasallik bilan. O'zim irodam sindirmay kurashib kelaman. Ijarada turamiz, bu yerda uyimiz yo'q. Ijarada turamiz, xo'jayinim topgani ro'zg'or ijaradan ortmayapti. Mablag'im yo'qligi hisobiga mana shu operatsiyani qildira olmayapmiz. Odamlardan shuni iltimos qilardim. Menga yordam berishlarini so'rardim. Bir-bir duoda o'tib, shu bolalarim yaxshi inson bo'lsa shu ularning to'ylarini ko'rishni istardim. Xo'jayinim menga donor bo'lib jigarini bermoqchilar. Ularniki to'g'ri keldi. Lekin mablag'im yo'q. Iltimos, yaxshi odamlar mana shu ahvolimdan, mana shu ahvoldan, shu kasallikdan chiqib, sinovlardan o'tishimga yordam beringlar. Bolalarim uchun men Tirkash Fatabey 6-B sinf o'quvchisiman. Onam 6 yildan beri shu kasallik bilan chalinib keladilar. Kechasi uxlamaydilar. Iltimos saxovatpeshalar yordam beringlar. Yaxshi odamlardan so'rayman, onamizga kerak hali yordam beringlar. Kattamiz shu saxovatpeshalarga men ham shunday bo'lishga harakat qilaman. Iltimos yordam beringlar, onam qalbimizga kerak.
مبلغ سوراب بار میگن جای مخال مده آنچه رеспوبلیکه گچه وزرلر محکم هست اوزم دایمی پرابس که جای مده بجیت تم پلا جرات شنه سوراب بار میگن جای مخال مده لیکن هیچ قیستن یخش نتیجه آلال مدم چی تیل ده یورگم مسافر آنچه یورتاش لارمز مسلمانلر یاردم بیرسه مینم فرزند لارمده تربیالب، منشون آقا سخوات بیشه انسانلار زکات خلادگه منشون انسانلار خلاب اولغای ترسم، اولان تویلارن کرسم یاردم بیر آلمگین تقدر دیم دعا خوشلارن سوری من لاخم ایلارگه سلامان کلیب چیت یورگه یورتاشلارمز اشتاب کنلارگه برکه بیرسن السلام علیکم Bu qo'shnim meni 6 yildan beri shu yerda turadi, ijarada turadi. Erini bitta o'zi ishlaydi, ikkita bolasi bor, ikkala ham maktabda o'qiydi. Sharoiti juda ham og'ir. Bechora 6 yildan beri kasal, pastelda yotadi. Iltimos sizlardan yo'q shunga yordam beringlar. Bizi qo'shnisi bizga yordam beraversa. Qo'lingizdan kelgancha Lekin unaqa katta yordam berolmayapti bizga. Shu ikkita bolasining to'yini ko'rsin. Iltimos sizlardan. Shu qizimga yordam beringlar. Tuzalib ketsin. Qo'lidan kelgancha kimni bo'lsa ham, mayli qancha bo'lsa ham. Iltimos, duo qilingiz, iltimos. Ikkalingiz bu ham duo qiladi, men ham duo qilaman, xo'jayini ham. Lekin juda sharoiti og'ir. Iltimos sizlardan. Iloyo pulingli ko'p bo'lsin, bolalaringizning rohatini ko'ringlar. Bizidan qaytmasa Xudodan qaytsin sizlarga. Iltimos, shu bolamga yordam beringlar. Bizi qo'shnisi bizni achinib ketaversa, gogoda chiqaversa, qariyvus, ko'ravus, banisida yotsa boramiz. Qo'lingizdan kelgancha bizani ham bola chaqalaringiz bor. Lekin bolalarning rohatini ko'rsin shu qizim. Azgina bo'lsa ham, azgina-azginadan bo'lsa ham yordam beringlar shunga. Iltimos. Iloyo ilovanda mayli tuzalib otdek bo'lib ketsin berganlarga xudo minni bersin iloyo ilovanda hamma duo qilayotganlar ham xudo bersin o'shalarga ham sog' salomat bo'lib tuzalib ketsin iloyim shu bolamga beringlar olloh yordam beringlar kim bo'lsa ham yordam bersin o'zim deb odam achinib ketaman man qo'shnisiman bo'lmasam onasi odoy tomon bo'lgan buni iltimos sizlardan hamma shu duo qilib qo'lini ochganlarga rahmat umri uzoq bo'lsin bolalar rohatini ko'rsin yordam berganlarga ham iloyo yuzi bersin xudo sog' salomat bo'linglar iloyo bolam tuzalib ketsin qarashinglar iltimos sizlardan rosa yaxshi o'zi og'ir gapirmaydi muloyim bechora iltimos xo'p